Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yuqori sifatli Kino Time HD. Bugun biz sizlarga dramatik triller film haqida aytib beramiz. Filmda er-xotin dam olish uchun chekka bir qishloqqa sayohatga jo'nashadi, lekin ularning xursandchiligi uzoq davom etmaydi. Ayol bir guruh bezorilar tomonidan tajovuzga uchraydi, erini esa otib tashlashadi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Siz qulayroq joylashib oling, biz boshladik. Qaytgancha film nomini video davomida aytib o'tamiz. Film Brainer ismli go'zal ayol eri Dylan bilan mashinada sayohatga ketayotgan sahnasi bilan boshlanadi. Ular shunchaki tinchlikda vaqt o'tkazishni va stressli hayotlardan biroz dam olishni xohlashmoqda. Ammo Brainer oddiy ayollardan emas. U harbiy tayyorgarlikdan o'tgan, kuchli, qat'iyatli ayol. Dylan esa halol politsiyachi. Yo'lda ketayotganlarida birdaniga yuk mashinasi ularning yonidan o'tadi. Haydovchi Brainerga yoqimsiz gaplarni aytib, shilqimlik qiladi va jo'nab ketadi. Dylan va Brainer esa bunga e'tibor bermaslikka qaror qilib, yo'llarida davom etishadi. Birozdan so'ng ular yo'l bo'yidagi kichik bir kafega to'xtashadi. Dylan hojatxonaga kirib ketadi. Brainer stulda o'tirganida oldiga xuddi o'sha yuk mashinasidagi erkak do'stlari bilan keladi va shunda biz bu xirapashi erkakning ismi Buch ekanligini bilib olamiz. Buch Brainerga tegajog'lik qilib, uni noqulay holatga solib, jinsiy ma'noga ega gaplarni aytmoqda. Xayriyatki shu pallada Dylan qaytib keladi va agar yaxshilikcha ketmasang, mazangni qochiraman deydi. Vaziyat shunchalik tarangki, go'yoki hozir urush boshlanadi. Ammo bunday bo'lishidan oldin kafedagi keksa ayol kelib, ikkalasini tinchlantiradi. Tushlikdan keyin yana ular yo'lga tushadi. Oradan biroz o'tgach, ular o'rmonda to'xtab, kechani shu yerda o'tkazishga qaror qilishadi. Ular tinch va osoyishta bir maydonchani topib, chodir qurishadi. Atrof jimjit, faqat daraxtlar va tabiat tovushi. Hammasi a'lo darajada, toki politsiyachi ayol kelgunga qadar. U Brainer bilan suhbatlashib, bu hududdagi odamlar begonalarni yoqtirmasligini aytadi. Brainer va Dylan unga rahmat aytib, baribir dam olishni davom ettirishadi. Keyin ular sayrga chiqishga qaror qilishadi, lekin bu qaror ularning butun taqdirini o'zgartirib yuborishini bilmas edilar. Sayr davomida kuchli yomg'ir yog'a boshlaydi. Ular o'rmon orasidan g'alati ko'rinishga ega bir kulbaga duch kelishadi. Yomg'ir ostida qolgandan ko'ra, bu yerda bo'lish yaxshiroq deb o'ylab, ichkariga kirishadi. Bir lahzaga ular atrofdagi g'alati hodisalarni unutib, yolg'izlikdan bahramand bo'lib, romantikani boshlab yuborishadi. Romantikadan so'ng Brainer kulba ichini aylanib, orqa xonada yashirin joyni topadi va u yerdan qurol-yarog' va o'q-dorilari chiqadi. Keyin ular bu joydan iloji boricha tezroq chiqib ketishga qaror qilishadi. Ammo ular chiqmasidan oldin Buch paydo bo'lib, miltig'i bilan ikkalasining boshiga urib, hushidan ketkazadi. Ko'p o'tmay juftlik ko'zga keladi. Dylanning yuzi qonga belangan. Buch esa unga azob berishdan zavqlanmoqda. Brainer esa ojiz holda eri qiynoqqa solinayotganini faqatgina kuzatishga majbur edi. Shunda Buchning sheriklaridan biri uni chetga tortib, Dylan aslida politsiyachi ekanligini aytadi. Bu gapni eshitgach, birdaniga u bezovtalanadi. Xonaga qaytib kirib, go'yoki hech narsa bo'lmagandek, vahshiylarcha ikkalasini ham otib tashlaydi. Keyin ularning jasadlarini o'rmonga olib chiqib, ularni xuddi axlatdek uloqtirishadi. Shu bilan hammasi tugagandek go'yo. Ammo Brainer o'lmagan. O'q faqat tanasini tirnagan va hushidan ketgan edi. Bir necha soatdan keyin ayol hushiga keladi, holdan toygan, ammo tirik. Shunda darrov Dylanni tekshiradi. Afsuski o'lgan edi. Ayolning yuragi singan va ko'z yoshlari bilan erining jasadini shox-shabbalari bilan yopadi. Keyin ayolning qayg'usi tezda g'azabga aylanadi. Bo'lib o'tgan voqealarda o'zini ayblaydi, lekin o'zini qo'lga olib, harbiy mashg'ulotlar xotiraga keladi. Endi navbat qasosga. Ertalab qiz atrofdan bolta topib, kulba tomon yo'l oladi. Maqsad bitta, bu ishga aloqador barcha odamlarni yo'q qilish. Bu orada shaharda Buch va uning sheriklari o'zlarini xo'jayin deb bilib, ayollarga qo'pol munosabatda bo'lishmoqda. Shunda hammasi ayon bo'ladiki, ular ayollarni o'g'irlab, vahshiyona ishlar qilishgan va hech kim ularni to'xtatishga jur'at qilmagan. Hatto yo'l bo'yidagi kafedagi ayol ham bu ishlarga aralashgan ekan. Ayol Buchga buyruq berib, nima qilish kerakligini aytmoqda. Brainer esa o'rmonda o'ziga yog'och o'tkir qurol yasaydi. So'ng Buchning odamlaridan birini yashirincha yo'q qiladi va jasadni berkitadi. Keyin yana bir qotilni topib, uning oyog'ini yaralab, sudralib qochishiga imkon beradi. Keyin esa Buchning kulbasini butun dahshat boshlangan joyni topib, portlatib yuboradi va hamma buni sezadi. Jumladan Buch va qolganlar ham tutunni ko'rishadi. Buch xavotirga tushib, nimadir noto'g'ri ketganini anglaydi. Shunda ayol uni kulbani tekshirib kelishga yuboradi. Buch o'rmonda ketayotganida yo'lda o'lim bilan olishayotgan sheriklardan birini ko'radi. Shunda erkak Brainer o'lmaganini ochiqlaydi. Keyin Buch erkakni mashinaga olib borib, shoshilinch tarzda shaharga qaytadi.
Shaharga qaytib kelgan Buch ayolga odamlarning ba'zilarini o'ldirilganini aytadi. Ayolning esa bundan jahli chiqadi va unga shapaloq tushiradi. Ma'lum bo'lishicha, ayol kutilganidan ko'ra xavfliroq ekan. Uning qo'l ostida butun boshli qora ishlar bilan shug'ullanuvchi odamlar tarmog'i bor. Hatto istagan odam haqida ma'lumot topa oladigan texnik mutaxassislari ham bor ekan. Shunda ayol ulardan biriga Breyner haqida to'liq ma'lumot topishni buyuradi. Shunda ular Breyner oddiy kimsa emas. U harbiy xizmatda bo'lgan, professional darajada tayyorgarlikka ega bo'lgan ayol ekanligini bilishadi. Bu orada Breyner o'rmonni tuzoq maydoniga aylantirmoqda. Ularni kutib olishga hozirlik ko'rmoqda. O'sha kechasi ayol va uning odamlari o'lgan sheriklari xotirasiga ichimlik ichib, motam tutishadi. Buch mast holatga uyg'onib, pipi qilmoqchi bo'lganida, orqasidan Breyner kelib, qo'lidagi pichoq bilan Buchning tomog'iga zarba berib, hayotiga nuqta qo'yadi. Breyner sovuqqonlik bilan uning o'limini tomosha qilmoqda. Bu uning eri uchun qasos edi. Nihoyat tong otdi. Breyner esa hali ham shu yerda yashiringan. Shu payt Breyner Buchning odamlari bir yosh qizni zo'rlik bilan qulflangan xonaga sudrab olib kirayotganini ko'radi. Bu manzara Breynerni larzaga soladi, chunki bu qiz yolg'iz emasdi. U yerda undan tashqari ko'plab qizlar ham bor. Breyner esa ularni tashlab keta olmasligini tushunadi va yashirincha xonaga kiradi. Eshikni ochib, qizlarni ozod qiladi. Ammo ularning hammasi ham qochishga tayyor emas, chunki ular haddan tashqari ko'p narsani boshdan kechirishgan. Qizlardan biri vahimaga tushib, baqirib yuboradi. Bu esa yaqin atrofdagi qo'riqchilarning e'tiborini tortadi. Shunda erkak yugurib kelib, ularga o'q uza boshlaydi. Qizlardan biri halok bo'ladi, ammo Breyner taslim bo'lmaydi va erkakni osonlikcha tinchitadi. So'ng Breyner tirik qolgan Emily ismli qiz bilan birga o'rmon tomon qochishadi. Bu orada ayol Buch o'ldirilganligi va qizlar qochib ketganligi haqida xabar topadi. Bu xabar uni yanada larzaga soladi. Ayniqsa o'g'lining o'limi yuragini tilka pora qiladi. Ayol aqldan va odamlariga Breynerni qanday bo'lmasin topishni buyuradi. O'sha kechasi Breyner va Emily olov atrofida o'tirishganida, Emily o'z sirini ochadi. Ya'ni u homilador. Qiz faqat o'zi uchun emas, balki qornidagi bolasi uchun ham qo'rqmoqda. Shunda Breyner unga tasalli berib, hammasi yaxshi bo'lishiga ishontiradi. Ertasi kuni Emily bilan soy bo'ylab yurib, yordam bera oladigan kimnidir uchratib qolishga umid qilishadi. Nihoyat yo'lda filmning boshida ko'ringan Breyner va erini ogohlantirgan politsiyachi ayolni uchratishadi. Breyner va Emily bundan juda xursand bo'lishadi va mashinaga o'tirib, qattiq charchaganliklari sababli mashinada uxlab qolishadi. Ammo uyg'onganlarida yangi dahshatli sahna boshlanadi. Ular boshliq ayolning odamlari tomonidan qurshab olingan. Ma'lum bo'lishicha, o'sha politsiyachi ayol ham boshliq ayolga ishlar ekan. Breyner va Emily yana qo'lga olindi. Emily o'zini qutqarish ilinjida Buchdan homilador ekanligini aytadi, ammo boshliq ayolni bu qiziqtirmaydi. U Emilyni boshqa xonaga yuborib, Breynerni qiynashga tayyorgarlik ko'radi. Keyinroq Emily ovqat olib keladi, lekin qiz bu yerga ovqat berish uchun emas, balki Breynerga yordam berish uchun kirgan. Shunda qiz qo'riqchini o'ldirib, Breynerni qo'lini yechadi. Keyin Breyner zalga bostirib kirib, u yerdagi barcha odamlarni birma-bir yo'q qiladi. Breyner haqiqiy jangchiga aylangan. G'azab va qasos esa unga kuch berardi. Shu vaqtda boshliq ayol Emilyni garovga olib, unga pichoqni tirab, Breynerga taslim bo'lishni buyuradi. Shu payt orqadan yarador erkak Breynerga hujum qilganida, boshliq ayol Emilyning tomog'ini kesib, qochib ketadi. Keyin Breyner erkakni tinchitadi, lekin Emilyni qutqara olmaydi. Qiz allaqachon jon bergan edi. Oradan bir qancha vaqt o'tib, Breyner kuchga to'lib, reja tuza boshlaydi. Ayol esa tinchgina dam olmoqda, ammo birdan unga qiyomat kuni deb yozilgan noma'lum xabar keladi. Ayol hali bu so'zlarning ma'nosini anglab ulgurmasidan peshonasidan o'q yeydi. Breyner uzoqdan o'tlar orasiga yashirinib, mukammal fursatni kutgan edi. Nihoyat qasos olindi va missiya bajarildi. Breyner boshidan kechirish mumkin bo'lgan barcha dahshatli holatlarni bosib o'tdi va endi u mashinasiga o'tirib, qayoqqadir yo'l olmoqda. Film esa shu yerda tugaydi.